Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana sizlar uchun насадка larni yangicha narxlarini tushuntirib o'taman, ya'ni tavsiya qilib o'taman. Demak, mana bu modeldagi пена насадка miz немецкий dublikat deb aytiladi. Juda sepishlari ham, nimalari ham yaxshi. Оптовый narxi 149 000 so'm оптом narxi. Штучный narxi, dona narxi 199 000 so'mdan bemalol kelib olishlaringiz mumkin. Manzilimiz Toshkent, o'zgarish. Ikkinchi насадка miz bronza, ichi bronza, maxsus заказ arkasida tayyorlangan, sepishlari umuman ideal. Reklamalarimizni kuzatib borgan bo'lsangiz, havas qilasiz, gapni qisqasi. Idealda, короче, zo'r. Оптом narxi 242 000 so'm, faqat fevral oyi 242 000 so'm оптом narxi, dona narxi 290 000 so'm. Mana bumiz. Armonda qolmaysiz, ishlating, maza qilib ishlatasiz, xudo xohlasa. Uchinchisi Made in Italiya, mana Italiya deb, Made in deb, Italiya deb yozib qo'yibdi. 250 000 so'm оптом ga, kimga qancha kerak bo'lsa, donaga 310 000 so'm. Bemalol kelib olishlaringiz uchun manzilimiz Toshkent shahar, o'zgarish, MXY deymi, MFY deymi, shunaqa o'zgarishda joylashgan, Sergeli yo'lini bo'yida, ориентир nima edi buni ismi, Beksaroy choyxonasini yonida joylashgan. Telefon nomerlarimiz pastda, tepada bo'ladi. Albatta murojaat qiling, oling, foydalaning.